Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y ishqibozlari. Mana bugun haftaning bugun xudo xolasa juma kuni, bugun 5-yanvar 2024-yil. Biz Farg'ona viloyati Yozyovon tumanidamiz. Aniqrog'i Yozyovonda o'sha katta kalsov bor, o'shani biqinidamiz aka-da. Yozyovonda pashta center desak ham bo'laveradi, o'sha kalsovning yonidamiz. Andijondan kelsangiz ham, Marg'ilondan, Qo'qondan, Namangandan, Liboydan kelganingizda kalsovga kelasiz. Mana shu kalsovning yonidamiz. Bitta akamizni xonadonlariga kelganmiz, fermasiga. Obshi soni 85 bosh, toza hisori, bo'g'oz, sovluqlar bor akalar. Mana turishini qarang bular, dalada yuribdi akalar, mana maza qilib. Mana shular chiroyli qilib syomka qilib beramiz. Qo'ylar o'ta katta qo'ylar akalar. Kelib ishqiboz bo'lsa kelib ko'ringlar, tavsiya qilaman. Mana shular sizlarga narx-navolarini chiroyli qilib yoritib beramiz. Bitta oladigan ham, optimal oladigan ham, 10 ta oladigan ham kelaverasizlar. Xudo xolasa tanlashingizga qarab pulingizga yarashasini olib ketaverasizlar. Xudo xolasa qo'ylar sog'lomligiga, yeb ichishiga garantiyasi bor. Qo'ylar akalar oldi 100 kilogacha bo'lgan sog'liqlar bor akalar, 100 kiloga. Bo'g'oz qo'ylar bilasizlar, og'ir keladi. 2 kiloga sotilmaydi, ya'ni primerni uzoqdan turib bizni kuzatadigan hoji tog'alarimizga aytib ketyapman. Oldi 100 kilo tri vazn chiqaveradi indamay. Kichkinasi ham mana 75 kilo chiqadigan tri vazndagi sog'liqlar. Bo'g'ozligi bularni nechinchisiga bo'g'oz deydi? Oldi kichkina. Acha birinchi, ikkinchi, uchinchi. Oldi uchinchisiga bo'g'oz. Ha, oldi. Asosan ikkinchisiga ekan. Asosan ikkinchisiga qo'ylar ikki tish aka. Asosan ikkinchisiga ekan akalar, ikki tish. Dalada shu yurib, mana shu et tushab yurgan akalar. Hech qanaqa yem, nima yegan yo'q. Mana shu keng dalada o'tlab yuribdi mana. Ustida qo'y tikani ham bo'lgani bor. Sillig'i ham bor ekan, lekin qo'ylar akalar sifati vabshe dahshat ekan. Ishqiboziga hayajon zo'ridan bo'lsa tavsiya qilib keting deganlarga tavsiya qilinadi. Qo'chqorda ham zo'rni qo'shilganmi aka? Ha, Qo'chqor aka vabshe udorlari. Naq bo'g'oz, xudo xolasa. Naq aka, uji tug'ishgan yelinlar to'lib turibdi akalar. Yelinda uji qo'zg'abdi. Xudo xolasa kechkisi ham mana shu yanvar bo'lsa, fevralda oxirigacha tug'ib bo'lsa kerak menimcha. 85-da bu yerda. 85-da aka. 85-da. Nuqsoni ayib bori yo'q. Yo'q aka. Hammasi zo'r. Hammasi sog'lom. 1 kilo o't ham yegan yo'q uyda, yem ham yegan yo'q qo'ylar. Dalada shu. Faqat dalada o'zi terib yeb yuribdi. O'zi terib yuribdi. Faqat aka mana og'zi bilan terib yeb, mana shu et tushab yuribdi degan. Hech qanaqa haligi akamiz aytganda o't, yem oxiriga solingan yo'q ekan. Mana qo'ylarni bitta ko'ringlar. Ustidan loy, poy bo'yapti, lekin qo'yni sifati haqiqatdan zo'r. Hali ashaddiy muxlislarga tavsiya qilaman. Nima deysiz? Pardoz qilinmagan. Shu boricha, lekin qo'yni ko'rsangiz, kelib akalar aniq olasizlar. Tavsiya qilinadi. Aka, buni endi optimga qanchadan berasiz? 85 tani olsa yoki 85 tani va shuni o'rtasini bitta bo'lib, mana shu 42 tasini olsa, xullas optimga qanchadan? 3800 mingdan beramiz, Sayotbek aka. 38 dan. 38 dan. Kami bormi? Chipsi o'tib beramiz aka. Kami bor. Bozor olamidan kelsa yaxshigina o'tib berasiz. Yaxshi o'tib beramiz aka. Xudo xolasa. Xudo xolasa. 3800 ming so'mdan akalar. Qo'ylar endi videoda katta qo'ylar kichkina ko'rinadi. Kichkina qo'ylarni chiqarsak katta ko'rinadi. Nima deydi? Katta ko'rinadi. Katta qo'yni ko'rsak kichkina ko'rinadi. Xullas telefon aldaydi, o'shaning uchun imkoniyatingiz bo'lsa kelib, qo'yni ko'rib, ustida savdoni qilasizlar. Dastavkasini optim bo'lsa qilib berasan? Ha, optim bo'lsa qilib beramiz aka. Lekin bitta ikkita bo'lsa kelishiladi u. Kelishilgan holda aka. Teniga bor, topiladi, ha? Ha, teniga bor aka. Agar 42 tasini shuni olaman desa ham, kelishaveramiz aka. 37'den ham beraveramiz aka. Tanlamasdan mana aka, mana shu o'rtasida shunday bo'ladi. Teng yarmini olaman desa o'sha beramiz aka. Beramiz aka. Ha. Endi ichidagi mana shu udarlari bor aka, mana bunaqalar aka. 5 millionlik qo'ylar bu aka. Qanchadan berasiz? 10 ta tanlab olamansa qanchadan qilib berasiz? Yaxshi deb ayting. 4 milliondan olsa bo'lsin. Terib olaveradimi? Ha, 10 ta olma aka, 5 ta, 2 ta bo'lsa bo'lmaydi. 10 tadan oshiq qolsa 10 ta. 10 ta, 10 ta olsa ham 4 milliondan terib olaversin. Mana akalar, akalar mana bu qo'ylarni qaranglar. Mana ularni, mana ashi katta qo'ylar. Mana u. Mana bu qo'ylarni qaranglar. Yem yegan qo'ydan semiz bo'lib ketibdi. Lekin haqiqatdan akalar bular hali bir tishlam yem yemagan ekan. Faqat daladan ashi g'azonlar deyib, mana shu yerlarda yuribdi shudgorlarda. Xullas, 10 tadan ko'p olsa, kami 10 ta olsa 4 dan terib oladi. 4 dan terib oladi aka. Hammasini olsa 38 37 dan aka. O'tib beradi. 37 dan o'tib beramiz aka. 37 dan o'tib berasiz. 3700 dan o'tib beriladi akalar. Endi aka, o'zingiz chiqarib bering aka bizga, o'zlari kelsa mavoda. Bo'pti, o'zingiz chiqarib bering. 5 ta olaman, 4 ta olaman, 10 ta olaman. Eng kichinasini, arzonini qanchaga chiqarib berasiz? Aka, 34 dan chiqarib beraman o'zim. 10 ta chiqarib beraman xolos aka, unaqa qo'ydi batta yomoni yo'q. 10 ta 34 10 ta 34 dan chiqarib beraman xolos aka. Qo'ylar keyin aka 70% ikki tish qo'ylar aka. Ha. Aka, tishlarni ko'rsatib beraverasiz. Ha, kelib aka 10 ta qo'yga ahli etadiganini olib kelsin.
Körü olsun tabi ki. Bu koyun mürüt eken yok mu yaptı desem şuna kolu uğradı ki. Aşı 38'den 10 ta koyun bu koyun yok mu yaptı ben geçiş pes ekendisi kolu uğradı. Yap yok. Ekele bana. Koylu eke. Koylarına cevap verir şey. Ana şimdi körüp koyun. Hadi be eke. Koylar gayla ekele. Öte bak at koyla bana. Ne çiş eke? 3 yaşar koy eke. 4 çiş eke bana. Ana koyla gayla dönmezsin gayla. Koçkarı görüşe ki tandak tabi gitti ya canavarlar ha. Maşallah. Hullas ekeler bana. 37'den halen 42 tane alın, tellemesin bitti bölüp. Halen 82 tane alın. 60 80 neçteydi? 85. 85 tane alın. 37'den ötü bir şeyler gelir. Yaxşigina ötü bir şeyler. Kilo orası da. Eğer terip 10'ta 15 tane alamandı gelirler gene ama onlara gelir. Öte küçülleri var. 4 milyondan tırsılat teri orası. Tırsılat mı? Eğer özler çıkabilirse 34'den 10'ta çıkabilirim de işe. 10'ta yine çıkabilirim mümkün. 34'den koyanı ondan kımmat işe. Naq boğaz, ahuda qalasa. Aka, naq boğaz. Koyla uji yenen tolib turibdi ichida. Uji bilinib turibdi. Qo'yga akamiz aytganda, qo'yga tushungan odam bilan kelib, ustida ko'rib, xolasin boğaz boğaz, naq bilingan teriyapsin deyapti. Hammasi boğaz, lekin 15 kun oldi, 15 kun ketib qochgan bo'lishi mumkin endi qo'chqorlar. Hozir ham qo'ylikda ko'rib qo'ying. Mana qo'ylar qaranglar, keladi. Aka, bu pardozi ham muyan yo'q qo'ydi. Mana keladi. Qo'yga bitta baho beramiz. Maşallah. Ana. Ana aka da. Gelinlar. Ana aka. Qo'zg'ab tursa. Gelin aka. Qo'yib olingda qo'ydi. Qo'ydi qo'yib olingda. Qo'ydi qarang aka katta. Mana shu qo'y akalar 100 kiloga yaqin. Hech chiqmaydi deysiz mumkin, lekin qo'y burish akalarimiz qo'yga qiziqadigan akalar bitta da biladi shuni. Ana. Mana qo'ylarni qaranglar. Bularni bitta taraf pardoz bersa, aka bitta taraf qo'ysa yana 500 mingdan qo'shilib qolardi. O'sha uchun biz pardoz bermadik u. Malades. Qo'chqor qanaqa katta qo'chqor qo'ydi? Aka qo'chqorlar vabshe udar 800 dollar, 1000 dollarlik qo'chqorlar. Endi aka, hali sizga yolg'on gapirib 5000 dollarlik qo'chqor deysiz, kerak yo'q. To'g'ri. E bab yaxshi qo'y qo'chqor qo'shiladi. Ha, qo'chqor aka, udar qo'chqorlar vabshe. Mana, bunaqa, men balkim uni egizay tug'araklar. Endi Alloh xolam. Egizay tug'adigan ya, ikkitaligi. Ha, endi Xudodan endi. Mana bunaqa qaranglar. Qo'ylar akalar xudo qolsa bo'ylari 85 dan balandi ham bor, 85 atrofida bo'yi. Vaznini aytdim, ana 75 kilodan ana 100 kilogacha bo'lgan tirik vazndagi sog'liqlar. Bo'g'ozlari o'zlaringiz bilasizlar, og'ir keladi. Endi tirik vazni ham aytib keting deyshadi-da. Lekin endi tavsiya qilaman, qo'y qo'yib olaman, uzoq yillar bolasini olaman deganlarga shu 75-80% ikki tish ekan, o'sha ikkinchisiga bo'g'oz ekan xudo xolasa. Kelib savdolashib olib ketaverasizlar, lakasa tashlab berishadi. Aşı Yazyavan'da kürügünü top keseyiz boldu. Ha? Yazyavan'da kürügünü top keseyiz boldu. Bak, op geliş aşı. Kullası yolda boyu da şöyle şey. Katlı İpek yolunda. O şey, Andijon, Qo'qon, Toshkentga dediğin katlı İpek yolda boyu da şöyle şey. Kelar. Kelin uğradı. Aşı bittes ayağını yine uğrup yaptım aşı. Görüp koyalım. Aşı kol uğradı o koy. Aşı. Şimdi ayağım hayır olgan şekilde de. Nomurlar kaçını koyalımız? Nomer aka, ikkita nomer qo'yamiz. Aytaring, og'iz akam aytdi-ku, ekranga ham qo'yib qo'yamiz. 91 li 328 2244. 2244. Yana 90 li 301 11 87. Akalar, addushi tavsiya qilaman. Hali hayajon bo'g'ozlari ishonarlisidan zo'ridan bo'lsa tavsiya qilaman deb keting. O'zimiz borib ko'rib kelish olamiz degan akalarimizga tavsiya qilaman akalar, mana kelinglar. Qo'ylar haqiqatdan zo'r. Hayat bekam qo'yib ko'rib qo'ying aka. Kami bor deyapti, o'sha narxga sotilmaydi bari. Kelib, ustida ko'rib, savdolashib olib ketaverasizlar. Qo'ydi aka. Mana, sarig'idan zo'r ekanlarga, dumbalariga e'tibor beringlar. Shuni ochinchi. Shuni ko'ring aka. Mana aka. Endi kichik buzib, 300-chi qo'yib yuboraman, chiqaryapti keyin. Aka, qo'ylar. Bekam yo'q. Mana. Akalar, xudo xolasa, zo'rini olaman deganiga tavsiya qilinadi. Qo'ylar haqiqatdan zo'r ekan. Eng asosisi dashda, dalada yurib o'zi og'zi bilan terib yurgan qo'ylar. Xuddi mana shunaqa qilib dala dashi bor ekanlarni nima qilsa, esalomon tug'ib oladi bular. Bitta yerda qamalib turganda mana yurib tursa, bola ham zo'r katta bo'ladi. Yana ham zo'r ketadi, xudo xolasa. Akalar sog' bo'ylar, salomat bo'ylar, shuning bilan siyomkamiz. Hayot bo'yicha aka, silos ham bor aka. Silos? Ha. Qoppay silosmi? Qoppay silos aka, 12,5 minsindan yuklatib beramiz aka. Dasta kesgan 20 kilo oling. Akalar silos bor aka, 20 kilosi 12,5 minsindan yuklatib beramiz. Yuklab berishar ekan. O'zbekiston bo'ylab aka.
Dastlabki qanaqa bo'ladi? Dastlab kelishamiz, aka, shopirlar bor, o'rnidan joylashib chiqib boramiz. Kilosini ayting, kilosi qancha? Kilosi aka 570 so'mni yuklatib beramiz navalini. 570 so'mni navalga yuklab beramiz. Yuklatib beramiz aka. Ha, ana, kelib, silos ham bor ekan. Silos sohasidan ham telefon qilasiz, ekranda raqamlarga aloqaga. Lekin akalar qo'ylarni tavsiya qilaman. Shoshilinglar, qo'ylar haqiqatan zo'r ekan. Sog' bo'linglar.